Assalomu alaykum, siz omadli taksi loyihasining ishtirokchisiga aylandingiz. Otabek aka, bu bilan sizni tabriklayman. Men ismim Abdumalik, omadli taksi ko'rsatuvini boshlovchisiman. Hurmatli tomoshabinlar, omadli taksi loyihasining bu galgi ishtirokchilaridan biri taniqli aktyor, taniqli suxandon Otabek Mahkamov. Sizni taksiga chiqqaningizni ko'rib biroz hayron bo'ldim. Bunga sabab siz taksida yurishni yaxshi ko'rishingizmi yoki bo'lmasam avtomobil olish imkoniyatingiz yo'qligimi? Barchaga assalomu alaykum. Ben hiç o'ylamadim, eng shoshib turgan paytimda aynan omadli taksiga o'tirib qolaman deb. O'zi sababi shundan iboratki, ben hozirda o'qishim sababli Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayman. Oxirgi bir necha yil davomida va O'zbekistonga yilida bir marta yoki ikki marta kelaman xolos. Shuning uchun mashinam menga kerak yo'q O'zbekistonda. Hozircha shuning uchun har kuni albatta taksidan foydalanaman. Harvard universitetida Amerika Qo'shma Shtatlarining 8-ta prezidenti o'qigan, to'g'rimi noto'g'rimi? To'g'ri. Birinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. O'yinimizni davom ettiramiz. Keyingi savol. O'zbekiston mehmonxonasi 1974-yilda qurib bitkazilgan, to'g'rimi noto'g'rimi? To'g'ri va adashmasam 17-qavat, 17-qavatdan iborat. Ikkinchi savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Bu bilan sizni tabriklaymiz. Mana shunday a'lo kayfiyatda davom etamiz. Navbatdagi savol. Toshkent shahrida joylashgan Amir Temur haykalini Muxtor Musaboyev yasagan, to'g'rimi noto'g'rimi? Yo, albatta noto'g'ri. Bu haykalni Kamol hamda Ilhom Jabborovlar adashmasam 1993-yilda yasashgan. Otabek aka, sizni tabriklayman. 3-savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz, albatta kerakli ma'lumotlar bilan birgalikda. Davom etamiz, birinchi bosqichimizning so'nggi savoli. Diqqat bilan tinglang. Dunyodagi eng qimmat taksi Germaniyada. To'g'rimi noto'g'rimi? Yo'q. Noto'g'ri. Chunki mana xabarim bo'yicha, men bilganimcha eng qimmat taksi dunyoda bu Buyuk Britaniyada, Angliyada va bu qora cab Germaniyada emas. Otabek aka, ochig'ini aytaman, siz meni hayron qoldiryapsiz va 4-savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Rostdan ham Angliyadagi cab taksisi dunyodagi eng qimmat taksi hisoblanadi. Siz bilan birinchi bosqichimiz yakunlab oldik. Demak, ikkinchi bosqichda men yordam so'rashim mumkin, to'g'rimi? Qo'ng'iroq qilish va yo'lovchilardan so'rash imtiyozidan ikkinchi bosqichimizda foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi bosqichimizni boshlaymiz. Diqqat bilan tinglang. Ikkinchi bosqichimizning birinchi savoli. 16-asrda Kopernik qaysi sayyorani kashf qilgan? Savol tushunarlimi Otabek? Albatta tushunarli. Adashmasam bu maktabning 7-sinf programmasi. Kopernik 16-asrda aynan Yer sayyorasini kashf qilgan. Chunki bundan oldin Yer sayyorasi bu koinot markazi deb atalgan. Aynan Kopernikka rahmat deymiz. Bizni sayyoramizni boshqa sayyoralar qatoriga el qatori qo'shib qo'ygan. Javobingizni qabul qilaymi yoki o'zgartirasizmi? Yo'q. Unda men 7-sinf programmamni o'zgartirishga to'g'ri keladi maktabda. Otabek aka, quyosh sistemasida 8-ta sayyora bor. Balki o'sha boshqa sayyoralardan biridir: Yupiter, Saturn, Mars. Bu aynan Yer sayyorasi. Javobingizni qabul qiling demak, shundaymi? Ha, chunki bu geografiya hamda fizika fani. Javobingizni qabul qildim. 16-asrda Kopernik biz istiqomat qilayotgan Yer sayyorasini kashf qilgan, to'g'ri javob berdingiz. Fizika o'qituvchim Olga Mikhailovna Krasnovaga ming rahmat. Meni nomimdan ham ming rahmat. Otabek aka, o'yinimizni davom ettiramiz. Navbatdagi savol. Dunyoda shunday bir sport turi borki, u sport turida ilk ishtirokingizda muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz, bu sport turidan boshqa foydalana olmaysiz. Diqqat savol. Bu qaysi sport turi? Savol tushunarlimi, qaytaring Otabek aka? Iloj bo'lsa qaytarib yuboring. Otabek aka, manzilimizga ham yetib keldik. O'yinimizni shu yerda yakuniga yetkazib olamiz. Savolni qaytaraman. Dunyoda shunday bir sport turi borki, undagi ilk ishtirokingizda muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz, qaytib bu sport turidan foydalana olmaysiz. Bu qaysi sport turi? Bilasizmi, manimcha endi taxmin qilib ko'raman. Menimcha bu parashyut sporti bo'lsa kerak. Men shunday deb o'ylayman. Chunki parashyutda birinchi marta sakraganingizda, agarda xudo asrasin muvaffaqiyatsiz bo'lsa, yo uyoqli yo buyoqli bo'lasiz. Shuning uchun menimcha bu parashyut bo'lsa kerak. Nima qilay, javobingizni qabul qilaymi yoki o'zgartirasiz? Qabul qiling, men 100% demak, bu fikrga fikr bo'yicha hali shubhalarim bor, lekin xayolimga kelgan sport turi bu parashyut. Yagona taxmin shu. Ha, taxmin. Lekin sizda imtiyozlar bor. Qo'ng'iroq qilishingiz va yo'lovchilardan so'rab aniq javobni bilmaysiz. Yo'lovchilardan so'rashga uyalaman, qo'ng'iroq qiladiganim yo'q. Ular ham bilmasa kerak. Demak, boshqa ilojimiz yo'q.
shu javobni qabul qilamiz. Agar noto'g'ri bo'lsa xafa bo'lmaysiz. Shunday bir sport turi borki, agar undan ilk foydalanishingda muvaffaqiyatsizlikka uchrasang, yerga tushasan va chilparchin bo'lib ketasan. Albatta, javobingiz to'g'ri. Parashutdan foydalanish sport turi. Otabek aka, ochig'ini aytaman, siz meni hayron qoldiryapsiz. Siz ham meni hayron qoldirasiz. Bo'yinimizni davom ettiramiz, navbatdagi savol. Tunis, Singapur va Braziliya. Mana shu davlatlardagi o'xshashlikni ayting, marhamat. Tunis. Braziliya qayerda, Singapur qayerda? Braziliya va Latin Amerika, Singapur bu Osiyo. Sizni ozgina o'ylantiradigan savol ham bor ekan-ku. Menimcha, bo'lsa boshqa yo'li yo'q, chunki bular qo'shni davlat emas, bularni tarixlari umuman har xil, geografik nuqtai-nazardan umuman har xil joyda joylashgan. Braziliya, Tunis, Singapurlarni poytaxtlari aynan Braziliya, Singapur va Tunis. Ya'ni davlat nomi qanday bo'lsa, poytaxtni nimaki nomi ham xuddi shunday. Menimcha boshqa yo'li yo'q. Siz bilmaydigan savol bormi Otabek aka? Bu savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Sizni tabriklayman Otabek aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi. Ko'ramizmi? Ketdimi? Yo'q, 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 shoshmay turasiz, shoshmay turasiz. Menimcha samolyotingiz hali beri uchmaydi. Ozgina fursatimiz bor. Shundan unumli foydalanamiz va o'yinimizni tugatib olamiz. Diqqat bilan tinglang. Tezroq aytaman navbatdagi savol. Al Buxoriy maqbarasi yurtimizning qaysi viloyatida joylashgan? Imom al-Buxoriy Buxoroda tug'ilganiga qaramasdan, biz bilamizki, tarixan u yerdan surgun qilingan Buxoro amiri tomonidan va ularning maqbaralari Samarqandda Xartang qishlog'ida joylashgan. Sizni bir chalg'i tegdim. Yo'q. Shunday ham chalg'i tomonim, Otabek aka, sizni tabriklayman. Bu savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Samarqand viloyatida joylashgan. Albatta, Samarqandda joylashgan. Birinchi, ikkinchi bosqichlarimizdagi hamma savolga to'g'ri javob berdingiz va umumiy hisobda 100 ming so'm yutib oldingiz. Sizga bir taklif bermoqchiman. Ya'ni super o'yinda ishtirok etishni. Agar super o'yinda ishtirok etsangiz, bitta savol beraman. To'g'ri javob bersangiz, 100 ming so'm pulingizni 200 ming so'm olishingiz mumkin. Bilasizmi, bu pulni shunda ham ishlab topamiz. Xudoim sizga sog'lik salomatlik bersin. Bunda o'yin ishtirok etish imkoniyati bo'lmasa kerak. Shuning uchun kerak, men tavakkal qilib ko'raman. Ya'ni super o'yinni o'ynaysiz. Diqqat bilan tinglang. Super o'yin. Dunyoda shunday bir davlat borki, u yerga butun dunyo mamlakatlaridan vizasiz 3 oy muddatga turist sifatida borish mumkin. Bu qaysi davlat? Savol tushunarlimi? Tushunarli. Mana taxminimni ko'ram. Mana shu bunaqa davlat bittami yoki yo'q, buni bilmadim, lekin bu davlatga aniq 3 oy davomida vizasiz borib, odam dam olsa bo'ladi. Turist sifatida, sayyoh sifatida va bu davlatning nomi ham aynan u yerdagi joylashgan eng asosiy tarixiy obidaga qaratib qo'yilgan. Bu Ekvador davlati. Chunki eng nulivoy va markaziy ekvator shu davlatda joylashgan. Ispan tilidan ekvator bu aynan Ekvador bo'ladi. Ispanlar bosib olgan joy 14-asrda. Menimcha bu Ekvador. Javobni qabul qilayman. Boshqa yo'li ham yo'q, men bunaqa boshqa davlat tanimayman. Boshqa javobingiz yo'q. Yo'q, chunki bundan oldin masalan Braziliyada bo'lganman, Singapurda bo'lganman, lekin Tunisda bo'lmaganman. Lekin Ekvadorda bo'lganman. Javobingizni qabul qilaman. Rahmat. Unda qabul qilmasangiz, men agar uchib ketsam samolyotim sizsiz. Keyin mana shu mashinada, keyin omadli taksida Samarqandga boraman. Diqqat bilan tinglang, to'g'ri javob quyidagicha. Dunyodagi yagona butun dunyodan vizasiz borish mumkin bo'lgan davlat bu. Albatta, Ekvador. Albatta, Ekvador. To'g'ri javob berdingiz. Otabek aka, sizni g'alaba bilan tabriklayman. Ochig'ini aytaman, meni rostdan ham hayron qoldirdingiz va xalqimiz orasida yuradigan sizga nisbatan bo'lgan ijobiy fikrlarni mana shu yerda isbotladingiz. Kechirasiz, siz Maksim Galkinni qarindosh emasmisiz? Yo'q. Nega unaqa deyapsiz? Chunki shunaqa bir intrigalar qilib, hattoki to'g'ri javob bo'lganda ham shunaqa bir cho'zib gapiryapsizki, o'sha maktab davrida o'sha ko'rsatuvni mazza qilib tomosha qilardik. Kitob o'chisa million yarimmi, o'sha kursi orqali ko'rmasam bo'lib olganman. Xudo xolasa keyingi oy Maksim Galkin bilan intervyu bo'layotgan paytda men ulardan so'rab berishim mumkin. Qanchalik siz ularga qarindoshsiz yoki yo'q? Albatta. Javobni aytgandan so'ng menga aytib olishingizni iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, Otabek Mahkamov ko'rsatuvimizni mutlaq g'olibiga aylandilar va 200 ming so'm yutib oldilar. Otabek aka, marhamat. Hurmatli tele tomoshabinlar, sizlar ham omadli taksida ishtirok etinglar va omadlarni hamda bilimlarni tekshirgan holda mana shunda 200 ming so'm osmondan sizlarga ham tushsin. Rahmat. Sizga yana bir sovg'amiz bor. Bizning homiyimiz Chirchiq sut savdo belgisidan mana shunday mazali saryoqlar
mazasiga baho berasiz. Chirchiq sut savdo belgisiga omadlar tilab qolamiz.